Diqqat, shoshilinch xabar. Bugun O'zbekistonda 31-dekabr oxirgi muhlat. Ertaga 1-yanvardan boshlab jarimaga tortilasiz. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan SheetMeet ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Diqqat qiling, O'zbekistonda 2024-yil 1-yanvardan eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi haqiqiy emas deb topiladi. Azizlar, 2015-yildan keyin berilgan eski haydovchilik guvohnomasini 31-dekabrga qadar yangi namunadagisiga almashtirishni unutmang. 1-yanvardan jarima to'laysiz.